Bizda oila mavzusidagi nomer. Ko'ramiz adashgan er. Jonim, bugun sen bilan romantika qilamiz. Ertalabgacha romantika qilamiz. Adasi tinchlikmi? Yo, xotin uyga kelib qoldimmi? Bilaman, shu hammalaring meni deb kelgansizlar. Odamlar juda qiziqda. Qarang, ikkita og'ayning gaplashyaptimish. Eshitdingmi? Nimani? Hey, yaqinda millionni konserti bo'pti. Eshitdim. Hey, disk ham chiqibdi. Ko'rdim. Qalay ekansa, bravo deyamish.